Abdullajon. Bobom bu yerga keldik. Shakar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bobojon. Otang voy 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 voy. Siz sizga yoqadigan narsani olib keldim. Ikkita olib keldim. Bodring, ikra. Qo'y, bilasiz. Hamma mahsulotlarni biladilar. Men ko'p olib kelaman. Hammasini o'sha taniylar. Как ana актёрский o'ynash shart emas bu yerda. Mana bu, mana Asadbek bilan Ozodbekka yaxshi ko'radigan ikra. Bu, ha, juda ular yaxshi ko'radi. Mana обед ga, mana shu завтрак ka mana shunaqa yeb, nima qilib, buni hammasini bilasiz. Buni olib kelmaganman. Big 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 Big. Nima u? Bio. Bio. Toza mahsulot. Ha, bu bir martalik. Ya, eng qizig'i, garantiyasi qancha deb o'ylaysiz? Mana. Garantiyasi 1 yil. 1 yil. Bobojon, bir qiziq narsa qilsak. Siz bilan ko'p reklamalar olamiz Московский ga. Keyingisida yana bir reklama olamiz. Xudo xohlasa, yana bir niyat, reja bor. Mana shu videoga siz o'zingiz tanlab berasiz. Bitta odam chiroyli kommentariy yozsin. O'shalardan bittasini tanlab, biz reklama olayotgan paytimizdagi съёмка ga chaqiramiz. U ham reklamada o'ynaydi. Yozgan. Mana bu nima? Ye, bu olib kelmaganman oldin. Jem bu. Ey, bu shunday. Menga anaqa. Bitib qolma. Ha, yaxshimisizlar? Московский как раньше. O'shal damlar, O'shal damlar.